Assalomu alaykum hammaga, hurmatli podpischiklar va YouTube kanal obunachilari. Bugun mana shu yangi 531 model kolyaskamizni Technum nomli kolyaskamizni video obzorini qilib bermoqchimiz. 1-2-0-3-kali mashhur bo'ldi shu kolyaska. Buni 14 ta plus va afzalliklarini ko'rsatib beramiz hozir shu videoda. Xo'p, boshladik. Birinchi o'rinda 4 ta baloni ham rezinka. Birinchi o'rinda 4 ta baloni ham rezinka, bu juda muhim. Oldi balonida ham tormozi bor. Belida amortizator. Oldi balonida ham amortizator ko'rib turganingizda. Xo'p. Ketdi dalsha. Zamokli sumka. Mana zamokli sumka. Yoqib qo'ysanglar ham bo'ladi, ochib qo'ysanglar ham bo'ladi. Shunda tursa ham bo'ladi. Ketdi dalsha. Главныйсы сразу айтып қоямыз. 1-2-0-3 калиги. Хозир яқтаб яқ қўтади учкаси. Бутонга ҳам. И бутонга ҳам бемала ўтади. Также блоки ҳам олинб, мана бу люлкаси олинб, унақасига ҳам, унақасига ҳам қўйса бўлади. Хўп, дальше. Копта ва жуда чиройли, удобли сумка. Ичини ҳам очиб кўрсатамиз. Қандай? Karmashkali, tanklardan butilkalari, karmashkalari bor. Salkam termosumka, chunki juda qalin, zo'r sumka. Kashalar ham bunaqa sovuq qolmaydi ichida, bir pasta. Xo'p. Qo'lqop, qishki, vabshe zo'r. Kiyasini, bemalol qo'lingizni sovqatmay ketaveradi. Uni olib tashlasa ham bo'ladi, mavoda. Kojini ruchka. Bu zo'r, titilib ketmaydi. Bemalol. Ruchkasi balan pas bo'lishi bo'yizga moslab balan pas bo'ladi. Pastakanniki bor. Xo'p. Suv o'tkazmaydigan chexol. Suv o'tkazmaydigan chexol. Keyin kapor, yana ham kapyushon. Yana ham uzunroq bo'ladi. Xohlasangiz yoqib qo'ysangiz ham bo'ladi. Uzunroq ham bo'ladi. Mana bu chexoli ham zimni zo'r. Buni yoqib qo'ysangiz ham bo'ladi, o'tkazadigan joylari bor. Mana bu akoshka bor, ko'rib ketaverasizlar. Endi ichiga o'tadigan bo'lsak, mana bu chexol olinadi bemalol. Mana juda yumshoq barxitni desa bo'ladi matrasi. Addelni olmaysizlar, vaqtincha yumshoq, juda zo'r matras. Keyingisi mana bunisi zashitkasi. Olinadi mana shu. Mana shu polni olinadi. Yuvib ishlatib qo'ysanglar bo'ladi, olib tashlasanglar ham bo'ladi keyinchalik. Ham yotadigan, ham o'tiradigan bo'ladi. Hamma kolyaska kabi, kolyaskamiz ham. Yana bitta plyusi, mana bular fosfor отражательli. Mana shular отражательli hammasi mana bulari. Ya'ni kechki payt boshlanib farasi tushsa, svetli tushsa ko'rinadi bemalol, shunisi ham zo'r. Mana bu ruchkasi mana bundan olinadi bir tomonga, osongina bolani solishga, olishga qiynalmaysizlar. Yana dalisha yopiladi. Mana shu 531 Technum kolyaska modelimiz. Vabshim zo'r, mana kapshonlarini ham albatta ko'rsanglar bo'ladi. Mana dvoynoy, troynoy deyarli material. Yumshoqqina, bolalar ham mazza qilib yotadi bu kolyaskada. Bu ideal desa bo'ladi, idealni kolyaska desa bo'ladi. Hamma narsa bor ichida. Bemalol mazza qilib ishlatasizlar. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Assalomu alaykum hammaga.